Bulbul. Bog'bon bog'da ishlab yurgan ekan. Bir bulbul kelib, ha deb sayrayveribdi. Shunda tuzoqni ko'rmay, bulbul daraxtga uchib kelib qo'nibdi va tuzoqqa ilinib qolibdi. Buni ko'rgan bog'bon uni olib tushibdi. Qafas topib kelib, bulbulni solib qo'yibdi. Bir kuni bulbul tilga kirib, odamga o'xshab so'zlabdi. Ey bog'bon, meni qo'yib yuborsang, bir gapni aytardim. Bog'bon hayron qolibdi, chunki hech kim bulbulning gapirganini eshitmagan ekan. Bog'bon bulbulni qo'yib yuboribdi. Ozod bo'lgan bulbul bog'bonga qarab shunday debdi. Ey bog'bon, o'sha gulning tagini kavlasang, bir xumcha oltin chiqadi. Bog'bon bulbul aytgan gulning tagini kavlabdi. U yerdan bir xumcha oltin chiqibdi. Bulbulning aytgani rost chiqqanini ko'rib bog'bon taajjublanibdi. Ey bulbul, shuncha yerning tagidagini ko'rar ekansan.